Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Bizda shoshilinch xabar. Toshkentdagi 110-chi maktabda 8-chi sinf o'quvchisi ro'zador holida turnikka tortilib vafot etdi. Sud tibbiyot ekspertizasiga ko'ra, bola o'limiga quyidagi holatlar sabab bo'lgan. Oshqozon osti beziga keng ko'lamli qon quyilishi, o'tkir yurak qon tomir yetishmovchiligi, o'ng ko'zi yonida shilinma, ichki a'zolari esa to'la qonli ravishda, bosh, miya va o'pka shishi. Mahalliy ommaviy axborot vositalariga ko'ra hamda shu yerdagi guvohlarning so'zlariga ko'ra o'quvchi ro'zador bo'lgan. U turnikka tortilgach, tobi qocha boshlagan. Ammo hech vaqt o'tmay ahvoli og'irlashgan. Ko'rsatilgan tez tibbiy yordam muolajalariga qaramasdan qizning ahvoli og'irlashib, bu hayotdan ko'z yumgan. O'quvchining oila a'zolariga sabr tilab qolamiz.